Yo, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan biz Minecraft Survival qilamizni 3-qismini olamiz. Agar yanada ko'proq zo'r kontentlar chiqishini xohlasangiz, shu videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Obunachilar, sizlarga ishonaman, bitta like жалко emas. Agar zo'r kontentlar chiqishini xohlasangiz, qizil belgidagi obuna tugmasini bosib qo'ying. Hop, mana biz kamerani to'g'rilab oldik. Короче, daraxt chopamiz birinchi. Uyni oxirigacha bitirmadim. Короче, uyni bitirib olguncha tezlashtirib yuboraman ozgina. Ja emas. Ozgina tezlashtirib yubordim, bilgan bo'lsanglar. Hop, boltam yo'q ekan уже. Uzr hammanglardan. Ovozim uncha yaxshi chiqmayotgan bo'lsa. Hop, hammani Ramazon oyi bilan tabriklayman. Bemalol ro'zalar tutib oldinglarmi? Hammanglar yaxshimisizlar? Shuni, короче, kanalga obuna qo'yinglar, 300 ta bo'lishimizga oz qoldi. Ko'rishlar mumkin, ekranda har xil narsalar chiqib yotibdi. O'shalarni bajarishlarini iltimos qilib qolardim. Hop, 16 ta. What the fuck? 40 ta bo'lib ketdi-ku. Mayli. Ketdik, uyga kiramiz. Video oxirida нормальный uyqu tashlashimizga ishonaman. Shuning uchun like bosib qo'yamiz. Hop, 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 o, i, o, ana. Endi bo'ldi, ko'rishinglar mumkin. Ozgina haligi nima desam bo'ladi. Java Edition haligi ozgina meni Java Editionim ozgina haligi jinni bo'lyapti, shuning uchun bosilmayapti мышка lar. Shuning uchun uzr qilaman sizlardan. Uzr, uzr, uzr. Короче, uni ham kala olsak, let's go! Короче, let's go deymiz. Let's go. What the mayli. Yana chopib olamiz, короче. Mana videoni tezlashtirib yuboraman degandim, tezlashtirib ham yubordim. Bo'linmayapti, uzr. Jinni bo'lyapti deganman o'sha videoni shunaqa. Hop, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hop, так. Hammasini chopib olamiz, like bosmagan. Ro'zamanda bo'lmasam shunaqa gap aytaverardim. Uzr hammanglarga. Hop, buni ham chopib oldik. Like, obuna, qo'ng'iroq. Hammasini bajarishinglarni maslahat beraman. Agar men nima desam bo'ladi? Bu ko'mirlarni yasasimdan maqsad fakirim bor. Biroz ovqat pishirgani uchun, ovqat pishirish uchun yasadim. Like bosinglar, iltimos. Hop, tak, tak. Hop, hammasini stone deydi. Stone degan tosh deganiga endi bildim. Dedi. Shunday. Like bosib qo'yinglar bolalar, sizlar meni yagona ishonganim sizlar. Ishonganim emas endi, nima desam bo'ladi. Xullas, ikkinchi akkauntimga obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda bir qadam ochdik. Futbolga qiziqadiganlar bo'lsa, futbol yo'nalishida anaqalar chiqadi mana. Like, obuna, eslatma. Bo'ldi, shularni bosib qo'ysanglar, men sizlardan xursand bo'laman. Changlarni ko'ra oldik, ketdik, uyga ketamiz endi. Yaqinda ekan, qum, shuning uchun changlar shart emas. Iltimos, like bosinglar, nafas olamiz. What the temir. Hop, hammasini ham cho'q. To'xtanglar. Uyga boray-da men, temirim pishiray. Qani? Mana ekan, pechkaga qo'yibman. Bo'ldi, sandni qo'ydik. Endi ozgina AFK qilamiz desam, allagan bilaman aka. Hop, uyni ham ozgina bitirib oldik. Shuning uchun ozgina bizning maqsadimiz полный olmos kiyim qilish. Shuning uchun like bosib qo'yinglar. Hozir burchakda ko'rgan bo'lsanglar, asalari bor. Agar like bosmasanglar, o'sha sizlarni chaqib olishi mumkin. Shuning uchun like bosinglar. Hop, taxta. Biz har ehtimolga qarshi o'zimizga taxta kerak. Charm etik, what? Kim ko'rdi hozir bitta narsani? Manam shu sizlarga aytsam, shu inventarim jinni bo'lyapti-da. Java editorni Bedrockda o'ynasam, haligi nima desam bo'ladi? Mod o'rnatish oson. Lekin uncha o'ynayapman-da Bedrockda. Javada yaxshi o'ynayman, lekin ko'rishinglar mumkin, jinni bo'lyapti inventar. Bosilmaydimi? Bir balolar bo'lyaptimi? Shuning uchun like bosinglar. Like bosmagan o'sha. Iltimos, shunday mana pastga tushasizlar, like bosib qo'yish qiyinmi shunchalik? Qo'yib olsak, mashinalardan ochamiz deraza ekan. Mana like, ana ko'rishinglar mumkin. Ekranlar chiqib turibdi. Hop. What the fuck deydi-ku. Hop, hop. Qayerdan? Yo'q, mayadan chopamiz ekan. Hop. Qayerdan chopamiz endi? O, ana. Yaxshi, yaxshi. Aynay, oyna. O'zbek sila bo'ladi deydi-yu. Andijon sila. Oyna bo'ladi, ayna emas. Andijon sila bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Shunaqa matematikman-da. Hisobni ham yorib yubordim. Olamiz, buni bu yerga qo'yamiz. Yana ko'mirni boshqatdan yoqamiz. O'shanda olov tejaladi. Bachalar ham o'rganingiz. Hop, ketdik. Yopil. Endi qayerqa boramiz to'g'risini aytsam, hozir videoni tugatgim kelyapti, lekin ancha ertada. Mayli, mayli, mayli. Deydi-ku. Like bosib qo'yinglar, like bosmagan o'sha. Biz hozir ovqat izlagani ketyapmiz. Bilmaganlar uchun, hali ham sezmaganlar uchun. Hop. Super. Shu Javada qiyinda bir blok ustidan suzish. Mayli endi. Nima ham deymiz, nima ham deymiz. Ozgina toshga olib olaylik. Kavlab olaylik, ozgina tosh. Aytyapman-u, jinni bo'lyapti dedim men sizlarga. Javob deyapman. Video o'zi bu video anchagina qisqa. Xullas, shunaqa bo'ladi. Ma like, obuna, eslatma. Hop, mana shu tovuq ham yomon. Haligi bilsanglar, kensangizda hozir men sizlarga bitta narsa aytaman. Qaranglar. Java editorda bitta tovuq bitta zarbada o'lmaydi, lekin Bedrockda o'ladi. Nimaga? Savol sizlarga yana keyingi videoda kommentariyga yozib ketinglar. Nimaga unaqa? Shu hozir bitta urganda o'lardi. Bedrockda, Javada o'lmayapti. Bittani urishni boshladimmi, ikkinchisini urinmayman. Av. Avro plus 99 9. IQ 50. Hop. Qani u tovuq? Like bosib qo'yinglar, like bosmagan o'sha. What the fuck? Keyingi qismlarda albatta tushamiz. Obuna, obuna va like deydi. Bittasi eslatmaydi, uzr. Qo'ng'iroqcha edi. Hop. Amma endi ana ko'rishlar mumkin. Bunisi bitta zarbada o'lmadi, bunisi ham. 2-3 marta urib oldim, keyin bitta urdim, keyin o'ldi. Bilmaganlar diqqatiga, короче. Like bosmagan o'sha, короче. Hop. Like bosib qo'yinglar, iltimos. Hop. Videomiz ham oxir nihoyasiga yetib qolyapti. 1-2 daqiqalar qoldi. Sanoqli daqiqalar, sanoqli, sanoqli. What the fuck? Sizlar ham javachalar shunaqa qilasizlarmi? Yerga uraverasizlarmi bir-ikki marta ovqatda? AFK qilamiz. Hop, bolalar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Ya'ni yetdi ham уже. Videoga like bosib qo'yamiz, kanalimga obuna bo'lamiz. 300 ta bo'lishimizga ozgina qoldi. Bolalar, shunchalik like bosib obuna bo'lish qiyinmi? Sog' salomat bo'linglar, bolalar. Mana subscribe, obuna, xayr.